Kim bu? Sinfdoshim Klara bir haftaga Toshkentga kelibdi Amerikadan. Mehmonxona topib ber deb telefon qildi. Mehmonxonada nima qilasan, bizani uyga kelaver deb aytdim. Uzr, sizdan so'ramadim. Faqat xafa bo'lmang. Jahlingiz chiqmasin, uzr. Bo'pti. Xafa bo'lmang. Esingdami? Sevar g'irt dovdiridi. U ishlarni doim mandan ko'chirib o'tirardi. Gapirma, sen вечно kitobida o'qirding wunderkind. Кстати, Sevar nima qilyapti, uchinchimiz? Bilmasam, erim hech kim bilan gaplashtirmaydi, uchrashtirmaydi ham. Oy, shu ering boshingdan qolsin. San tugul, mani ham uyga tiqib qo'ydi. Uyda zerikib ketdim, домашняя кошка bo'lib qoldim. Хотя бы Toshkentda bugun bitta aylanaylik, o'rtoq. Qo'y, bari chiqarmaydilar. Undan ko'ra uyda o'tiraveraylik. Voy, ovqatimni tegi oldi hozir, o'rtoq. Ay. Chetdan qaraganda baxtli oila. Eriyam yaxshigina pul toparkan. Lekin xotini boshqarishni bilmaydi. Eh, seni shunaqangi o'zim boshqarayki, menga mahliyo bo'lib qolasan. Yaxshiyam o'rtog'im keldi. Birga mazza qilamiz zerikmasdan. Yaxshi, mazza qilib zerikmasdan o'tiraylik. Kelishingizda bozorlik qilib kelarsiz, a? Narsalarimiz kam qoldi. A, pochcha, kechirasiz, uzr. Menga Visa kartadan pul yechib bera olmaysizmi? Iltimos, tushunmayman-da, xo'p? Karta, pochcha. Labayali, tezroq gapir. Bugun nima ovqat qilib qo'yay? Xonim qila qol. Xonim? Ha, yoniga bironta salat ham qo'sh. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, ehtiyot bo'lib o'tir. Xo'p. Mahmud, man bu ish rejang juda ham yaxshi, lekin bunga mana biz strategiyani qo'shadigan bo'lsak, hamkorlarni yana ham qiziqtiramiz, xo'pmi? Xo'p. Qaragin unga. Voy. Hozir. Labayali, tezroq gapir. Ali aka, yaxshi ishlayapsizmi? Rahmat, yaxshi o'tiribsan. Men musor tashlagan chiqyapman. Tez qaytaman, xo'p? Xo'p, xo'p. Tezroq chiqib kel, faqat ehtiyot bo'l. Xo'p, ishlama, bo'pti. Bo'pti. Aliya, qara, Toshkentda normalroq bundoq bir brilliant sotadigan joy bormi, bilmaysanmi? Yo'q, bilmasam. Erimdan so'rab beraymi? Voy, nimaga hamma narsani eringdan so'raverasan? Nima so'rasam erimdan so'rayman deyverasan, o'rtoq. Voy, o'zlari qotillar, to'xtab tur. Allo, Ali aka. Ho, Ali, Qayerda brilliant olsa bo'ladi? Brilliantni nima qilasan? Yo'q, menga emas, Klaraga. Ha, Hamma narsani eridan so'raydi.